Assalomu alaykum, hurmatli dehqonlar, bog'bonlar, kanalimiz kuzatuvchilari, kanalga xush kelibsizlar. Bugun 3-may 2022-yil. Men bitta tajriba qilib ko'rmoqchiman. Buni balki kimlardir qilgandir, sizlarga video qilib shuni belgilab qo'yishlaringizni so'radim. Mana shu ko'rib turganingiz bu daraxt uzum daraxti, Husayni navdagi uzum. 3 yillik daraxt. Men bunga aylantirib ikkitadan qilib 7 xil navdagi uzumni payvand qilib chiqqanman. Ha, ko'rishlaringiz mumkin, payvandimiz 5-6 kunlik payvandlar, natijasi mana bariglar chiqarib qopti. Bitta shoxga 2ta, bitta shoxga 2ta qilib, mana shunday qilib 14 ta payvand qildim. 14 ta 7 xil navdagi uzumni payvand qildik. Buni endi natijasini xudo xohlasa meva qilganda sizlarga rezultatni ko'rsataman. Qani qanday bo'ladi? Avvalam qilganman, bitta daraxtga 2 xil uzum qilganman. Ikkalasi ham meva qilgan, yaxshi hosil bergan ikkalasi ham. Endi bugun 8 ta o'zi Husayn uzum, o'ziniki bilan 7 ta ulagan bo'lsam, 8-chi xil o'zi bilan 8 navdagi uzum bitta daraxtda va mana yana 5-6 ta shoxlarni qo'yganman. Aslida payvand qilganingizdan keyin bu daraxtdan hamma shoxni olib tashlaysiz payvandingizdan tashqari. Lekin men mana bu shoxlarni qo'yib qo'yganim sababi buni keyinchalik yana boshqa navdagi yana 1-2 xil uzum navini topsam, ularni ham qo'shib payvand qilib qo'yaman. Opshi yo 10 ta yo 12 ta nav bo'ladi bitta daraxtda. 10 xil, 12 xil uzum pishadi, xudo xohlasa. Buni rezultatini ko'rsataman sizlarga. Ko'pchilik aytadi, ko'pchilik emas, ba'zi dehqonlarning aytishi bo'yicha yaxshi hosil, sifatli hosil qilmaydi deydi. Lekin men buni amalda o'zim tajriba qilib ko'rmoqchiman. Hosil qilishlik kerak, hosil qiladi hammasi, xudo xohlasa sifatli, yaxshi uzumlar bo'ladi. Prosta bu ham qanday tajriba, qiziqish va chiroyli bir ko'rinadi, bir kelgan odam ko'rsa, bitta daraxtda 10 xil, 12 xil uzum bo'lsa. Va undan tashqari siz ham qilib ko'ring, bitta daraxtingizdan kechasiz, mevasidan 1 yillikcha shu yilga kechasiz. Har xil navdagi uzumlardan payvand qiling. Natijasini birgalikda siz bilan ko'ramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bugungi video qisqagina mana shu to'g'risida edi. Xudo xohlasa bu natijasini albatta ko'ramiz. Meni taxminim bo'yicha shu yilda bular duvarak qilish kerak. Kichkina shingil bosh bo'lsa-da duvarak qilish kerak. Xudo xohlasa yana yilga to'liq meva qiladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.